Ota ona hozir kulgili eshitiladi, ko'rib turgan bo'lsanglar, ota ona farzandidan maslahat, fikr so'ramasligi. Да, hozir kulayotgan bo'lishinglar mumkin, man nega bolamdan maslahat so'rayman deb. Hamma gap shundada, hamma gap shunda. Maslahat so'ramaysizlar, fikr so'ramaysizlar. Bola o'zini katta odamdek, individual, ya'ni shaxsdek his qilishiga yo'l bermaysizlar. Haliyam san yosh bolasan, aytilgan ishni qil, qo'pol qilganda qisib yursangchi degan narsa bor. И eng kulgilisi, bola 18 ga to'lgandan keyin kop katta bo'lib qolding-ku, bundoq o'zing o'ylasangchi. Qayerdan o'zi o'ylaydi? Oxirgi 10 yildan beri nima qilish kerakligini siz aytyapsiz. Qayerdan o'zi o'ylaydi? Bola o'zini ahmoq, faqat buyruqlarni bajaradigan, o'zini fikriga ega emas, o'zini fikri hech kimga kerak emas jonzot deb his qildimi? Bo'ldi, shunga o'rganadi. Bu mana aytadi, "Men shu odamman, men shunaqa ekanman" deb o'zini shunaqaligicha qabul qiladi. 18, 19 ga to'lgandan keyin birdaniga kop katta odam bo'lib qolmaydi o'zini fikriga ega.